Assalomu alaykum, hurmatli mashkar dehqonlari. Kartoshkamizni holati. Yomg'ir ham juda zo'r yog'di. Yomg'irdan keyin shunday o'zgardi. Bugungi sanamiz 2026-yil 8-aprel kunidagi holati. 22-fevral kuni ekkanmiz buni. 22-fevralga ekilgan kartoshkamiz Arizona degan navi. Mana shu holatga kelib qolgan. Bitta ishlov berib qo'ydik. Yomg'ir ko'p yoqqanligi uchun hali ishlov bera olganimiz yo'q. Hozir kechki kartoshkamiz ham bor. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Mana bu kechki kartoshkamiz. 5-mart kuni ekkanmiz buni. Kechkiroq qilib. Buni bitta o'tatdik, o'tlarni chopib. Mana shu holatga kelib qoldi kechkimiz ham. Mana yomg'irlar zo'r yog'ib, hammasi chiroyli ko'kargan. Barcha dehqon ishlariga omad, Alloh baraka bersin.